O'sha рабочий akkumulyator olganda ham ishlab bitta, endi sekin qaytamiz ekan endi. Mana shunaqa paytda doim akkumulyator parod qilibdi. Emas. O'sha рабочий akkumulyator olganda ham sizlardan xuddi shunaqa holat yuz bermasligi uchun Nur Avtolentni sizlarga tavsiya qilamiz. You know what it is. What's up? Bad chicks in the lineup. Knock 'em all down in the row. She could be a thought, be a dime, turn it up for the night. Get it down, down low. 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 West side. 25 yillik ish tajribasiga ega. Eng qizig'i, mana shu ballon orqali akalarimizni tish chiqqan ekan. Abdurahim aka, tanigan odamlar layk bosib o'tib ketasizlar. Akamiz, aka, mana Andijon xalqiga mana akkumulyator ballon sotamiz deyapsiz. Nima qilib bera olasiz? Qanaqa jihatdan ajrab tura olasiz? Akkumulyatorlarimiz rasmiy kafolatli, to'g'ridan to'g'ri zavoddan olib chiqib beriladigan akkumulyatorlar, hammasi kafolatlangan, qalbaki emas. Shu narsani oldini olish maqsadida biz hozir rasmiy kafolat bilan 1 yil kafolatini o'zi beriladi akkumulyatorimizga. Ballonlarimiz to'g'ridan to'g'ri zavoddan olamiz, o'zimizni zavodda chiqadigan ballonlar bor и keyin штамповочный diskalar ham to'g'ridan to'g'ri mana shu eng xalqni ishonchini qozonib bo'lgan diskalar ham bizni qo'limizdan o'tadi, inshaalloh. Ballon sizda yo'q, ballonlar necha xil turdagi ballonlar bor endi deylik? Hozir salkam shu 400 xilga boradi ballonni turi. Qanaqa mashinalar endi haligi, misol, traktorni ballonlarini ham ko'ryapman adashmasam, qanaqa Shunaqa. mashinalardan tortib qanday turgacha Hozir topa eng olamiz? kichik mashinamiz Matiz bo'ladigan bo'lsa, Matizdan tortib eng katta, misol uchun, inomarkalarni aytadigan bo'lsak, Li 9larga dog'i ballonlar bor bu yerda. 22, 23 razmerga dog'i bor. Undan tashqari yo'g'ini ham заказ asosida olib kelib beriladi. Undan tashqari спецтехника, anaqa maxsus ishlarda ekskavator deymiz, boshqa anaqa yuk tashiydigan mashinalar uchun ham заказ asosida karalar bo'ladi, olib kelib beriladi. Endi hozir hammadan so'rayapmiz biz, ГАИ akalarimizdan so'rayapmiz. Mana hozir tirikchilik qilamiz deb kira qilayotgan Nexia minadimi, Damas minadimi, shunaqa akalarimiz uchun alohida chegirma qilib bera olamizmi? Qilib beramiz. Mehnatdagi akalarga Matiz, Damas aytaylik, ularga alohida Bonus. скидка larimiz, bonuslarimizni qilib beramiz. Buni o'zlari kelib, do'konga kelishsa, uni aniq ko'rsatib beriladi. Nur Avtolentda hozirda konkurs e'lon qilingan. Bu qanday konkurs deyotgan bo'lsanglar, faqatgina Instagram sahifasiga obuna bo'lasizlar, kommentariyada do'stingizni belgilab ketasizlar. Birinchi o'ringa to'rtta ballon, ikkinchi o'ringa bir komplekt diska va akkumulyatorlar beriladi uchinchi o'ringa. Bu qanday aniqlanadi desanglar, 30 yanvar kuni random ilovasi orqali aniqlanadi. Nur Avtolentdan siz ballon yoki diska almashtirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, sizga балансировка, ballon almashtirib berish xizmatlari tekinga ekan. Manziliga keladigan bo'lsak, Andijon shahar Chem yo'nalishidan eski mashina bozorida yonginasida svetoforga yetmasdan o'ng qo'lda.